Assalomu alaykum kanalimizning qadrli muxlislari. Yorongul yotoqxonaga xos. Tabiat mo'jizasi sanalmish gullarning turlari juda ko'p. Xonaki gullar uyimiz havosini zararli moddalardan tozalash bilan birga kishi salomatligiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ular havodagi kislorod miqdorini ko'paytiribgina qolmay, undagi namlikni saqlab turish, xonadagi buyumlardan taralayotgan zararli toksinlarni o'ldirish xususiyatlariga ham ega. Hatto shunday o'simliklar borki, ular kompyuterda ishlovchi, uy ro'zg'orda qo'llaniladigan elektr asboblarini ko'p ishlatadigan kishilarni elektromagnit maydoni ta'siridan saqlaydi. Masalan, kaktus, semizot, kalanxoya va boshqalar shular jumlasidandir. Bunday xususiyatni yuzaga chiqarish uchun ularni o'z o'rniga ko'ra to'g'ri joylashtirish muhim ahamiyat kasb etadi. Masalan, yorongulning barcha turida mavjud fitonsidlar havodagi zararli mikroblarni o'ldiradi. Bu gulni xonadon tumori ham deyishadi. U mikroblarga, chivin va zararli hasharotlarga qarshi yaxshi vosita. Ayniqsa, xushbo'y gerang foydalidir. Uyqusizlik, asab tizimi buzilishi va qon aylanishini yaxshilashda ayni muddao. Olimlar mazkur gulni yotoqxonada o'stirishni tavsiya etishmoqda. Negaki, tarkibida insonni tinchlantirishga xizmat qiluvchi moddalar mavjud. Ushbu moddalar guldagi iforlar va nurlanish orqali xonaga tarqaladi hamda kishi ongiga ta'sir o'tkazadi. Mana aziz muxlislar, yorongulning foydali xususiyatlari haqida bilib oldingiz. Xayr, sog' bo'ling.